Xo'p, 2009-yil Lacetti. Pozitsiya 2 mi? 1. Birinchi pozitsiya 2 qilingan saka diska balon. Kraskalari qanaqa? Karniz bilan arqa kapotda bir sapalak. Karniz arqa kapotda bir sapalak. Gazi bor 100 ta. Aka, yili nechchi edi? 2006 aka. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti Gent raqamlangan. Yili necha aka? 2013. 235 ming yurgan. Pozitsiyasi? 2-chi. 2014. Ha? Ha, 14, 92. 92 ming yurgan samosvetda yumshoq balon, gazi bor. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, birinchi pozitsiya mexanik korobka. Aziz obunachilar, 21. Xo'p, Cobalt'imiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan oq rangda yumshoq balon. Hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, Gentra'miz oq rangda. Xo'p, yumshoq balon. Hurmatli obunachilar, qora rangda mana Gentra'miz 21-yilda ishlab chiqarilgan, 57 ming kilometr yurgan, kraskalari toza ekan. Xo'p, gazi bor. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Bu qismga Cobalt Lacetti Gentra'lardan olganmiz. Chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha hamyonbop qilib ko'rasizlar, maza qilib shoshilmasdan ko'rasizlar. Cobalt'lardan ham ko'proq olganmiz. Xudo xolasa Andijon mashina bozoridan. Variant, bank, hammasi bor. Light gumlatamiz. Kamchiliklari bo'lsa kommentariya yozib boraverasizlar. Andijondamiz akalar. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Xo'p, 2009-yil Lacetti. Pozitsiya 2 mi? 1. Birinchi pozitsiya 2 qilingan saka diska balon. Kraskalari qanaqa? Karniz bilan arqa kapotda bir sapalak. Karniz arqa kapotda bir sapalak. Gazi bor 100 ta. Xo'p, motorlari yaxshimi? Motor qilingan. Motorlari qo'yilgan. 20 ming yurildi uje motor qilingandan keyin. Alo. Nechta pul narxi? 7.5. 7.5 ming kami bor. Kelishtirib beramiz aka. Xo'p, variant bank yo'llari? Yo'q, faqat shtirga. Bugungi bozorni ko'rmadim agar sir bo'lmasa. 9000 deyman. 6952 bermadingiz. Telefon raqamingiz? 93lik 780 00 39 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Endi bitta obzor qilaman, ko'rsatib. Xo'p. Bo'ldi aka. Xo'p, motor holati 1.8, birinchi pozitsiya 2 qilingan, akkumulyator holati yangi. Xo'p, 6952 berishmayapti mashinani o'sha akalar. Balonlarimiz holati. Xo'p, ichki salonimiz ko'rib turibsizlar, chexol bar lilolim poli qilib qo'yilgan. Panelopkalari qilib qo'yilgan akalar. Lacetti so'ragan obunachilarimizga kolonkalarigacha bor ekan mana 100 ta temir gaz. Xo'p akalar, asl raqamlarga aloqaga chiqaveramiz endi. Mashinaning holatini ko'rdinglar. Mashina Andijondagi. Aka, yili nechchi edi? 2006 aka. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun oq rangda. Xo'p, hozir sizlarga chiroyli qilib
Motorlar kılın gitti ya. Motorlar kılıp böyle gel. Götür be. Götür be. Hoppa. Optura motor ha. Kere eski de bu ha. Optura motor kere eski. Hop gazı bor. Akümlatör kovlatımız. Yap yok motorları da kovlası. Böyle gel. Yumuşak balon. Kiraskasını neç poiz deyimiz? Bir qator remont qilib qo'yilgan. Xo'p, sidina holatimiz bar rul holati. Xo'p, audio sistema, magnitofon. Lasetti ishki ovozlari. Mana ichki salonlarimiz ko'rasizlar. Gazi 100 talik? 100 talik, akalar. Qancha yuradi 100 talik bilan? Yangi qo'yilgan. 100 talik bilan qancha yuradi bu? 300 yura oradi. Temir 100 talik. Zavodskiy shunka zapaskalarigacha bor ekan. Nech pul aka narxi? 6200 deyapti aka. 6200 kami bor, kelishtirib beramiz. Variant bank yo'llari? Bank bor, variant. Bank orqali qilib beramiz. Xo'p. Bermaganimiz chaka sir bo'lmasa agar 57 ga beraman. 5700 ga bermadik. Matiz, Patiz, Nexia 2 larga, Spark larga plus minusini kelishamiz. Telefon raqam aka? 93lik 413 7767 raqamlariga aloqaga chiqa olamiz. 3000 puli borga, 3500 puli borga bank orqali kelishamiz ekan akalar. Lasetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, pozitsiyasi nechchi? 2-chi pozitsiya oq rangda. Kraskasi qanday? Orqa kirillarda deb olingan. Sizga tirichilik mashina? Orqa kirillarda deb olingan. Hop, endi hozirda sotilyapti. Yurgani qancha? 500 ming kolsavat qilingan. 500 ming yurgan kolsavat qilingan. Motor qanday bu? 1.8 motor. Kirishkasi yo'qda endi buni. Kirishkasi yo'qda. Gazi bor 100 talik. Balonlarimiz yumshoq o'rta holatda. Ichki salon. Shunkami bu? Ichlarini ko'ringlar. Yurgani 500 ming atrofida ekan. Odirey, mana bo'lmaydimi Odirey? Mana hurmatli obunachilar, ko'rasizlar. Va mana arxa holatimiz akalar. Ichki holatlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Yap yo'q. Zapaskalari turibdi. Shunga qilingan. Nechta pul narxi amaki? 6.5 kami bor, kelishtirib beramiz. Variantchi? Yo'q, variant emas, naqd pulga beriboradi. Bank bo'ladimi? Faqat naqdga. Bugungi bozorda bermaganimiz sir bo'lmasa. 6300. Telefon raqamingiz? 9. Kelma kere, Dior. Toqsan birlik 490 4959 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Shu yerda bitta takim. Necha? Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti Gentra qilingan 8 diskka 17 diskka balonmi bu? 17 diskka balonlar qo'yilgan. Xo'p. Ruxsat urilgan Gentra'ga. Buni aka kraskalari qanday? Shu oldida bormi? Oldida kaltaga bor, lekin umuman kaltaga. Kaltaga yo'q, oldi orqalarida bor. Kaltaga yo'q ekan. Chiqol bar, lilolim, pollik. Xo'p, ichki salon, magnitofon. Pozitsiyasi nechchi buni? 2-chi pozitsiya. Xo'p, 1.8 motor, akkumulyator yangi. Chaklarini ko'rib ko'rasizlar mana. Lasetti Gentra qilingan. Xo'p, gazi bor akalar. 100 talik gaz, zapaskalari ham bordir-ku. Tonirovkalari urib qo'yilgan. Mana akalar.
arka holatimiz. Zapaskalari turibdi. Shumkami bu arqalari? Shumka. Temirgaz 100 talik. Nechta bildingiz narxini? 7.5 kami bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganimiz bugungi bozorda siri bo'lmasa narxga. 67 ga berdim. 6700 ga bermayapsiz. Banki bor, bankimiz yo'lamadi. Banki ham bor tayyor. Nechta pul beramiz oldindan? 4000 bersa banki yo'lamadi. 4000 puli borga mana akalar, Lacetti Gentra qilingan. Qolgani esa 2 yillik. Banki bor. Nechta puldan to'lanadi oyiga? Har xil endi u balatdan past. Bo'ldi, aloqaga chiqsa. Ha, 3 million atrofida. Xo'p, aloqaga chiqsa ma'lumotlar berishadi. 3 oy to'lovligi to'landi. Telefon raqamingiz 99. 99lik. 760. 760. 81. 81. 93lik. 93lik. 213. 81. 81. Aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Lacetti Gentra qiling. Aziz obunachilar 21. Xo'p, Cobalt'imiz ko'rib turibsizlar. Andijon mashina bozoridan oq rangda yumshoq balon. Xo'p. Mashina yangi deb xudolasa. 2021-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, ichki saloniga keladigan bo'lsak, xo'p, pul tashlangan. Yurgani 45000, 800 km yurgan mashina. Gazi bor ekan aka, pakelina. Pakelina gazlari bilan. Nech pul ekan buni? 12700. Bagajda olsak bo'lami aka? Ko'rsatib qo'y. Mana yangi 21 minaman deganlarga mexanik karotka pakelina gazlari bilan. Xo'p, aloqaga chiqib o'ramiz akalar. Tog'santali tushatdi bunga. Zapaska damkirat, balon guluch turibdi. Temir 90tali pakalina gazlari bilan. Narxi nech pul? 2800 kam bor, 4 ta yumshoq balon bor. 4 ta yumshoq balon. Charm xo, originallari qo'yib qo'yilgan. Pakelina gazlari bilan 45 ming yurganmidi? Kraska toza. Variant bank yo'llarichi. Yetmasa bank to'lamiz. Bank orqali qilib beramiz. Barter bor, kelishamiz. Devu mashinalariga barter bor. Aloqaga chiqsa olsa, misol Captiva mi, Lexus mi bo'laradi aka. Gentra mı? Üstüge plus minisi kelishilinadi. 2800 dolar kami bor ekan. A bugungi bozordagi ko'rgani qancha bo'ldi agar sir bo'lmasa? Birinchi bozor. Telefon raqamingiz aka. 93lik. 413. 77-67 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Gap yo'q ekan. Bozoringiz bersin. Xo'p. Yili necha aka? 2013. 235 ming yurgan pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiya. Kraskalari qanaqa? Orqa kirilovda petmosi bor. Oq rangda yumshoq balon. Kondisionerlar ishlayapti? Kondisionerlari bor, gazlari bor. Gazi bor. Mana holatini ko'rasizlar. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon, barq o'pirgan, poli tasalgan rul holatimiz, 235 ming km yurgan mashina. Arqa holatimiz akalar. Xo'p, gazi bor, 90 talik. Zapaskalari bor. O, anaqa
olish kerak. Bu zapaskalari, dam kirat, balon kulishlari bor. Nech bildingiz narxini? 9000 kami bor. Bermaganimizchi bunisini naqdga? 8.5 bermadingiz. O variant bank yo'llari? Buniki ham shunaqa, hamisha shunaqa narxga ketaveradi. Bo'lmaydi ham. Telefon raqamingiz? Hozir aytib yashiradi. Bundan oldingi raqam, kadrda uzib qo'yibman. Aytib qo'ying boshqa yerdan. 90lik 257 91 41 raqamlar yana qo'yib chiqib ko'rsin. Gap yo'q, akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. 14. Ha? Ha, 14 92. 92 ming yurgan samosvetda yumshoq balon, gazi bor-a? Gazlari bor. Gazlari bor. Kerasiga toza. Pozitsiyasi ikka buni. Bir aka. Birmi? Yurgani 92. 92 ming. Kansaner qo'yilgan bunga? Yo'q, kansaner yo'q. Ha, kansaneri yo'q. Qanday kiraskalar? Kiraski toza aka. Kiraski toza. Qimmat chiqqanlari bor. Gazi bor. Gazlari. Yumshoq balonlar qo'yib bo'ldi. Yangiga balonlar. Yangi qo'yilibdi, birinchi fazisi. İçki salonları tayyor, ilolun poliçi kol bar. Tanirovkalar da var. 92 ming yurgan tanirovkalargacha qilib qo'yilibdi. Hatto ki arka holatimiz. Va mana hurmatli obunachilar. Chaklarini ko'rasizlar. Joyda zapaskadan tirat balon kulish joyida. Nech pul deymiz narxini? Aka 9300 deb beraman. 9300 kami bor, kelishtirib beramiz. Xo'p. Naqqa. Faqat naqdga? Ha, bermaganimiz agar sir bo'lmasa shu bozorda. Siz aytib beraman. 8700 ga bermayapsiz. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Telefon raqamingiz. 90lik 257 9141 raqamlariga aloqaga chiqsin. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana 2014 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, birinchi fazisi mexanik korobka, gazi bor. Xo'p, motor, akkumulyator holatimiz, motor holati. Kansener bo'lmaydi bunda. Abis bo'lmaydi. Balonlarimiz holati. Xo'p, eshik holatimiz prosto. Kiraskalari qanday, amaki bunda? 13 ming. Kiraskasi qanday? Kiraskasi orqa sapatchogida bor, ha. Orqa sapatchogida bor. Audio sistema. 150. Mashinam aytyapti. 150 ming kilometr yurgan. Va mana orqa holatimiz. Gazlari bilan 20 ming yurgan. Bagajni ochamizmi? Cobalt. Oppa. Akalar mana gazi. Zapaski damkirat balon kulish turibdi. Arqalari paryetka. Bo'ldi mana amaki. Mashina sharxon bo'lsa kerak. Nech pul narxi amaki? Mashinadan 8800 kami bor. 8800 kami bor. Sapachog'ida bor ekanasiz. Sapachog' bilan orqa kapotda. Kapotda bor. Shapalar. Xo'p. Qurilmagan, shilingan, yangidan sep qo'ygan. Bo'ldi. Bermaganimiz chinaqa agar sir bo'lmasa. Bermaganimiz 80 4ga keldim. 8400 ga shu bozorda? Ha. Variant bank yo'llariga kelisha olamiz. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz. 90lik 253 6058. Bozoringiz bersin. Xo'p. 150 ming yurgan ekan akalar. Kraskalari strashni emas deyshapti. Aloqaga chiqib ko'ramiz. Cobalt. Hurmatli obunachilar, qora rangda mana Gentramiz 21 yilda ishlab chiqarilgan 57 ming kilometr yurgan, kraskalari toza ekan. Xo'p, gazi bor. Gazi bor ekan. Telefon raqamlarini yozib qo'yibdi. Hozir bir chekadan chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Yumshoq balonlari holati yaxshi holatda. Xo'p.
salon holatimizga keladigan bo'lsak, ichlari ham tayyor ekan-a, xudo xolasa. Rul holatimiz, barq qo'yilgan, chexol, yo'lim polik, mashina avtomat akalar. Oldlarini ko'rsataman. Tonirovkalarigacha. Tonirovkasi ruxsati bordir-ku? Ruxsati bor. Bering. Ha bu. Xo'p, yurgani ham hech qancha yurmagan ekan. Motorlari cho'tki, xudo xolasa. 100 talik gazi bor-a? 90 talik. Xo'p, orqa salonlarimiz. Tonirovkaga ruxsati ham bor ekan, akalar. Yangi mashina, yangi deb harafi. Aza qilib minasizlarni, zapaska, zapaska shunka. 90 talik ekan gaz. Kichikroq ekan. Damkirat balon kuluch arqa holatimizda turibdi. Legendarni deyishadimi? 15 ming qancha narxi? 900. 15900 kelishamiz, xudo xolasa. Variant bank yo'llarichi bunga? Qanchani qilib bera olasiz? Bank orqali ham? Chiqib puli yetmasa. Yarim puli borga chiqaradimi? Endi puli yetsa bo'ldi. Bo'ldi. 5-6 ming puli bo'lsa, 7 ming, 8 ming puli bo'lsa, 10 ming puli bo'lsa, qolganini bank qilib olamiz. Bo'la oladi, yengilroq tushadi, qancha puli ko'p bo'lsa. A bugungi bozorda ko'rgani qancha bo'ldi agar sir bo'lmasa? 15 ga ber. 15 ga mana shu bozorda bermadingiz. Mashina tayyor ekan, tonirovkalarigacha ruxsati bor, gazlari qo'yib bo'lgan, ichlari ham tayyor holatda. Dokumentlar shu yerda bitadi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz. Qaytarishda deydilar. Bo'ldi gap. Azat telefoningiz aytdim. 91 lik 618 45 47. Raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz akalar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, 2014 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, jentramiz oq rangda. Xo'p, yumshoq balon. Salonlari ham chiroyli holatda ekan, balonlarimiz boshda yangi desa ham bo'laveradi. Xo'p, ichki holatimiz. Aka, bu jentrada endi bu? Jentra. 147 ming yurgan. 147 ming kilometr yurgan. Kraskalari qanday? To'g'ri. Kraska toza. Ko'rakam ko'r. Gazi yangi qo'yilgan. Ko'rma. Bo'ldi. Gazlari yangi qo'yilgan ekan. O'ldirlar bular. Bitta. Xo'p, motor holatimiz. Kondisionerlarga ishlaydi deyishyapti, gazi bor, akkumulyator holatimiz. Yaxshi holatda. Va mana hozir orqa holatlarni bir qator sizlarga ko'rsatay. Gazi ham 100 talik ekan. Xo'p, yangi qo'yilgan deyishyapti. Damkirat balon kuluch zapaskalargacha bor ekan mashinamizda. Sizlardan bu. Va mana arqa holatimiz. Mustangimiz YouTube'dan. Narxi necha pul amaki? Aka, 10200. 10200 kami bor. Kelishtirib beringlarmi? Variant yo'llarichi? Yo, variant yo'q. Faqat naqdga beramiz, xudo xolasa. Bermaganimizcha agar sir bo'lmasa mana shu bozorda 16 ga bermadi. 96. 96 ga berilmayapti. Qo'shilsa ketadi. Dokument shu yerda bitadi, telefon raqam 90. 90 lik 543 0140. Bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar. Xo'p. Qovaloqqa chiqib o'rasizlar akalar. 9600 ga berishmadi. Qo'shilsa ketarkan. Yili nechi? 14. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun oq rangda yumshoq balon. Oldidan ko'rinishlari mana. Yurgani qancha buni? 200 ming bo'ldi aka. 200 ming kilometr yurgan. Pozitsiya 2 ekan-a? Ha, 2 ekan. Ikkinchi pozitsiya.
Yazı bor akalar. Biz gidirelik ki kendisine er buladı ikide. Hop. İçki salonu geledigen busik. İçleri kıpulgen bana. Lili olan polik. 200 bin kilometre yürgen magnetofon bor. Bagaj nimadan ochamiz? Bagaj orqada tuyulmasdi. Qora. O'zi ochib bering. Xo'p, 90 talik gaz temir va mana arqa holatimiz akalar. Yap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar akalar, mana kobil so'ragan obunachilarimiz uchun. Hop, kolumuzdan kegençe. Neç pul aki narxi bunu? 9,5 milyon kamı bor. Kiraske toza? Toza. Hop, bunu boğa verişken kança? 89 gibi vermedi. 8900 gibi vermediyiz. Motorda rasotu yok. Yok, doğru hiç kayırdı rasotu. Banka orkali pulu yetmezse kıveramız. Yetmezse yaklaşık. Telefonu rakamız? 99. 99. 309. 63,50. 63,50 rakamları yalakaya çıkıyor aslında. Bozoruz bir sanki. Hurmatli obunachilar, 2013 yılda ishlab chiqarilgan pozitsiyasi 2 kobaltimiz oq rangda. Kiraskalari qanday aka buni? Arqa kirilovda petnosi bor. Gazi bor, ha? 90 talik. Temir. Yurgani qancha? 235 000 kilometr yurgan. Osilarga chiroyli qilib, qo'limdan kelgancha obzorini qilib, ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Hoppa! Aka motori yaxshi, rasxoti yo'q. Hali ochilmabdi. Aksimator holatimiz gazi bor, 90 talik konditsionerlar ishlayapti. Balonlarimiz holatda. Xo'p, ichki eshik holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Poli tasalgan, sizning zavodskoy barxob bo'lgan. Xo'p. Rul holatimiz o'zini zavodskoy rulli. Ochmayapmiz orqani. Ya, onani ochib qo'ydim, benzobakni ochib qo'ydimmi hozir? Ha, ochilib tarqa. Va mana hurmatli obunachilar, arqa holatimiz, kobalt ishqovozlari aloqaga chiqarasizlar mana 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Shtobi sizlarga hamyon bob qilib ko'rsatishga harakat qilyapman. 90 talik temir gazi mana turibdi. Arqalari ham yaxshi ekan. Hoppa. Zapaskalari bor. Nech pul ekan arqa? 9000 dan ozgina beraman. 9000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Kiraskalarini aytdikmi? Kiraskasi arqa kirilovda petnosi bor. Qo'ygan joyi toza. Motor ochilmagan. Ha, bugungi bozorda bermaganimiz qancha sir bo'lmasa? 8,5. 8,5 yo'q, bermadingiz. Qo'shilsa beramiz undan xolasa. Sizga tirichilik dehqonchilikmi? Tirichilikda. Telefon raqamingiz? 90 lik 257 91 41 raqamlarga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringizni bersan ekan. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan Next 3imiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq rangda. Xo'p, pozitsiyasi 2. Kiraskalari qanday buni aka? Kirilovda bor. Kirilovda? Yangi bo'lgan. Ha, kirilov yangi bosib qo'yilgan. Qo'ygan joyi yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, yumshoq balon. Gazi bordir, ha? Gazi bor. Gazi bor. Yurgani qancha? 40 ming kilometr yuribdi. Mashina turgan ekan, unaqa ko'p ham yurmabdi. Xo'p, oldilarini ko'rishingiz mumkin, bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, pultlari bor, balonlarimiz pashti yangi desa ham bo'laveradi. Rul holatimiz ko'rib turibsizlar. Eshik holatimiz pullik tasalgan, sidina holati, zavodskoy holatda. Xo'p. Malibu rul. Mustang uzakı YouTube'dan.
arka holatimizga keladigan bo'lsak, Kenwood kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Mana arqalarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Nexus uchimiz 2018 akalar. Arqa holatimiz. Xo'p, gazi 90 talik yo 80 talik bo'ladi. Zapaskalar tushmabdi. Arqalar yaxshi butun holatda. Hop. Hop. Narxi nech pul aka? 9300 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Ha, variant bankyurlarichi bunga. Kelishaveramiz, varianti yo'q. Bank orqali qilib beramiz. Bank o'zlari qilib olaveradi, biz naqa kelishamiz o'zlari qilib olaveradi. Ha, o'zlari qilib pulini beraveradi sizga. Bo'laveradi. Ha, bugungi bozorda agar sir bo'lmasa bermaganimiz naqdga. 87 8700 ga bermayapsiz. Qo'shilsa beramiz xudo xolasa. Gap yo'q. Gap yo'q. Telefon raqamingiz 93. 93lik 442 53 57 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shu yerda bitadi aka men. Bitadi. Sog' bo'ling aka. Aziz obunachilar, Nexus 2imiz oq rangda 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Sasenasi vabshe ideal sasenada 78 ming kilometr yurgan. Ha, 148 ming kilometr yurgan. Kiraskalari top-toza. Kiraska toza akalar. Mana ko'rishingiz mumkin. Sasenasi ham bir chiroyli holatda. Gazi bormi buni? Gazi bormi? Gazi bor. Xo'p, zapaskalarigacha yangi. Bir marta ikki marta ishlangan ekan. Ichki salonlarni ko'ringlar akalar. Xo'p, ishi holatimiz prostoy. Sizning holatimiz barqob qo'yilgan. Xo'p, magnitofon. Tak. 1.6 motor. 1.6 motor. Tozasida. Benzinni ham oz yedigan odam bu. 7 litr benzin edi o'zi. Ha, yuziga katalizatorlik gazi bor. Gazini yilini necha dedingiz? Yangi ekanmi? 2017 gazi ham. Yaxshi. Mashinani o'zi yili 2015, gazi 2017. Generalni o'zimizda сразу olib sotib bo'ladi, muammo. Generalni o'zingizda. Mana Nexus 2 ni bo'qasidan minaman degan akalarimiz uchun arqa holatimiz. Ha, taglar ha? Arqani ochilmabdi. Ochilmabdi. Hurmatli obunachilar, gaz 100 talikdir. 100 talik. 100 talik gaz. Zapaski ham bir qimmat ishlatilgan. Shunkayu taylar, ha? Shunga qilib qo'yilgan. Shunki zapaski turibdi. Gap yo'q. Umuman kaltak yo'q. Kontrakt balon kluch joyida. Aka, nech pul deyapsiz narxini? 7200 tushib beramiz. 7200 kami bor. Ha, bermaganimizsa o'tgan bozormi, bu bozormi? 67.5 ga berganim yo'q. 6750 ga. Berganim yo'q. Bermadingiz. Qo'shiladi, ketadi. Variant, bank, barter. Bank bo'ladi, variant yo'q. Bank orqali chiqa oladi. Bank orqali chiqa oladi, yetmagan bankdan bera oladi. Xudo xolasa, telefon raqamingiz 93lik 441 441 6915 6915 raqamlariga aloqaga chiqsin. Plus, aha. Matisimiz ham bor, 41 ming yurgan benzinda. 41 ming yurgan benzinda. Oq svetda. Oq svetda best, prosto. Yo, prosto 3 talik. 3 talik. Prosto. Benzinda, zapaskalar ham qo'yilmagan. U ham kraskasi top toza. Aloqaga chiqsin. Aloqa chiqsin. Gap yo'q. U ham bizning mashina nomerda. Gap yo'q, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Matis 41 ming yurgan xolos, oppoq svetda. Saqlangan. Benzinda, ha, saqlangan mashina. Gap yo'q. U ham o'zimizning nomimizda. Bo'ldi.